Hurmatli mijoz, assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Uzr, men sizni Bilan kompaniyasidan bezovta qilyapman. Ha, siz oxirgi marotaba balansingizni to'ldirganingizda 45 million so'm pul mukofotiga ega bo'ldingiz. Yaxshi-ku. Men sizga hozirda 3 ta savol beraman. Agarda meni savollarimga to'g'ri javob bersangiz, xohlasangiz pochta orqali, xohlasangiz ofisimizga kelib olib ketishingiz mumkin yutgan pulingizni, hurmatli mijoz. Aha. O'zingizni tanishtirsangiz oldin. Muhsinbek otam. Muhsinbek, familiyangiz? Oripov. Muhsinbek Oripov. Agarda biz 3 ta savolimizga to'g'ri javob bersangiz 45 million so'm, agarda 2 tasiga to'g'ri javob bersangiz 35 million so'm, agarda bittasiga to'g'ri javob bersangiz 25 million so'm pul mukofotiga ega bo'lishingiz mumkin, hurmatli mijoz. Savollarga tayyormisiz? Alo. Hurmatli mijoz, savollarga tayyormisiz? Tayyormiz. Hozir kim gapirmoqda? Man. Iltimos, telefon egasi o'zingiz men bilan aloqani ulasangiz, hurmatli mijoz. Jigarim so'kin men. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi, qayerdasiz? Yo'q, qayerdasiz hozir? Andijonda. Andijonda qayerdasiz? Qo'rg'ontepada. Ash Qo'rg'ontepada qo'rg'oninglar bormi? Aha. Ash qo'rg'oningizni quvlab yuraveraman, unaqa zaybalmay, baldim chiroyli gapiring, xo'p? Xo'p bo'ladi, marhamatingizni quvlab yuraveraman. Bo'qimi tikalaveraman, shu bilan urushasiz. Muhsinbekning o'g'li? Yo'q. Otingiz nima edi sizni? Sultonbek. Sultonbek o'g'lim? Boshingizni ko'tar. O'g'lim, og'zidan bir sut hidi kelyotibsiz, so'kin men. Boring, itingizni urishtiring endi. Primoyingizni qilavering o'g'lim, bo'pti. Ey og'zingizga. Anada, anada. Anada, anada. Ismingiz nima sizni? Jigar bo'pti, so'kin bo'lsa chiroyli gapirasiz. Sultonbek bo'ldi u, Sultonbek ismi. Sultonbek? Nima uni jinni ketdi gaplar gapiryapsiz, hozir matto 1600 sotmish deb o'tiribsiz. Gapiryapsiz Sultonbek? Hozirgi telefonni olgan odam kim edi? Mana? Sizdan oldin kim oldi telefonni? Siz Sultonbekmi? Yo'q, Dadaxon ismi. Bu savolingiz bermaysizmi? Men o'zi gapiryapman. Mana ko'tingiz razmeri nechisi? Ko'tingiz teshigini razmeri nechi? Birinchi savolim. Siz nima gapda? U ko'tingiz teshigi nechi marotaba asbob kirib chiqqan? Ikkinchi savolim, diqqat bilan eshiting o'g'lim. Ikkinchi savolim, u ko'tingiz teshigi nimalarni qabul qilgan? Siz amin nimalarni qabul qilgan? Hamma narsani. Yo'q. Ha? Otam ham kirib ketgan bo'lsa, sog'ib bo'ladi. Kirgan. Ha, bo'ldi. Xo'p, jigar, xo'p.